Voy, ey, voy, ey, trendingga o'tsin, shunaqa ham belingni qimirlatasanmi? Bel ketdi-yu. Assalomu alaykum, jannatim dada. Sen menga qanaqasiga o'g'il bo'lasan? Sen kuyovsan-ku. Aybi kuyovlarni ham payg'ambarlar siylagan, dadajon. Menga qarab, belim qattiq ushlab qoldi, bironta doktorga olib borgin. Qanaqa doktor, doktor kasadek qon qiladi. Men sizni zo'r tabibga olib boraman, dada. Ha, tuzatsa bo'ldi, olib bor, olib bor. Iloyim dardingga shifo topilmasin, o'lgur. Yissa! Voy, voy, voy! Yissa! Voy, voy, voy! Yissa! Voy, voy, voy! Ana, sizda katta грыжа bor ekan. Chiqarib yubordim. Rahmat, tabib, rahmat. Voy, yurolmay qoldim-ku. Voy, to, darmayet kuyov. Hay, nima deysiz, dada? Ana tabibing грыжа ni chiqarib yubordim deyuvdi. Battar kattaytirganga o'xshaydi. Oyoq ham bosolmay qoldim. Iltimos sendan. Meni doktorga olib bor, kuyov. Hay, doktordan nima qilasiz? Doktor kasadek qon qiladi. Men sizni yana bir tabibga olib boraman. Inshaalloh tuzalasiz. Boring. Грыжа m yo'q bo'lsa bo'ldi, rahmat. Dada, xohlasa boy boyliging manga qoladi, albatta bo'lasan. Hammasi mandan emas, Allohdan. Ha, otam, nima bo'lyapti? Tabib janoblarim, грыжа m qattiq og'riyapti. Hozir tuzatamiz. Su. Ha, mana chiqib ketyapti. Og'zingiz sasiyapti, shunga o'xshayapman. Ha, piyoz yeganimizda gripp tarqagan. Ha, bormi og'riq? Bor, bor. E, bormi og'riq? Bor, bor, bor. Bormi og'riq? Bor og'rig'im bor. Tabibmisan, MMH habibmisan? Yo'qol. Nima bo'lyapti? Dard o'lsin ha, otday yurardim ha, eshak bo'lib qoldim. Bekorga aytishmagan, bosh og'rig'i g'amdan, bel og'rig'i namdan deb. Darmayet kuyov. Hay, nima deysiz, dada? Men sen dardingni bilib turibman. Mani yaxshi doktorga olib bor, tuzat, tashqaridagi shentrani nomiga o'tkazib beraman. Gapingizga javobmi? Faqat tuzalsam beraman. Hay. Ey Alloh, shu cholni dardiga shifo ber, ilohim. Ya Orixon aka, hazillashmang, o'zi kecha operatsiya qildingiz. Qanday operatsiya qilganingizni ham sezmay qolibman. Bugun uyga ruxsat deyapsiz. Rostdan ketaveraymi? Albatta, sizda jarrohlik muolajasi endoskop lazer yordamida kesmasdan 15-20 minutda amalga oshirildi va грыжа ngiz to'la olib tashlandi. Sizda endi грыжа ni qaytib chiqishi ham yoki грыжа bilan bog'liq hech qanaqa muammo bo'lishi mumkin emas. Bemalol uyingizga borib, maza qilib yashang. Haqiqatda belim soppa sog' bo'lib qoldi. Endi bemalol trendlarni qilsam bo'laveradi. To'ylarda ham o'ynayveraman. Ebe, muborak, muborak, tuzalganingiz rost bo'lsin. Ey Alloh shifo bergani rost bo'lsin. Men sizni mashinamda uyga olib borib qo'yay. Qanaqa mashinangda? Chentramda, dadajon. Jentrmani-ku, kaltib ber bu yoqqa. Qaynota aytadi ham, qaytadi ham. Man o'lsam, Jentra san nomiga o'tadi. Darmayet kuyov. Ebe, ilohi omin, mani aldagan tilingga грыжа chiqsin. Omin. Man seni margumush berib o'ldiraman.